Kimni qidiryapsan, yigit? Sellani. Yo'q. Nahotki bitta o'zing uchishga bas kelsang? Erkak bo'lsalaring, chiqlaring, yakkama-yakka gaplashamiz. Voy, qanjig'i. Hali sen erkak bo'lib qoldingmi? Iskovichga o'xshab orqamdan is hidlab yuribsan-ku. Menga qara. Axir eski tanishmiz-ku. O'shanda xafa qilgan bo'lsak, unut. Undan ko'ra bizga sherik bo'l. Ildizimiz chuqur. Chet elda ham odamlarimiz bor. Eng zo'r boyvachchalar bizni mijozimiz. O'chir ovozingni. To'g'onni xunini olgani keldim. Maraz. Hammasini bilibdi. Shunaqami? Voy. Hay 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 hay. Yigitlar, yigitlar, uyat emasmi axir o'zbekmiz a? Unaqa emas-da.